Ushbu voqea to'y bo'lganiga 40 kun ham to'lmay, yangi yosh kelinchak xiyonat qilib turgan joyida eri ushlab olgani haqida kuylanadi. Feruz Jo'rayevdan yangi tarona. Nozim Studio Muktakov. Yoshu 30 ga to'ldi lekin hamon o'qiydi. Ichmaydi, hatto chakmay klublarda yurmaydi. O'ylardi yaxshi bo'lsam omad menga kuladi. Men qanday inson bo'lsam yorim shunday bo'ladi. O'qishdan uyga qaytdi hamma xursand juda ham. Onasi juda xursand ko'zlarida mungli nam. Onasi aytdi endi uylamaysanmi bola. Men ham kelin ko'ray deb tinglamadi hech nola. Unga taklif berishdi qarindoshu tanishlar. Joniga tegib ketdi har xil surat ko'rishlar. Bir kuni qaytayotgandi shahardan uy tomonga. Taksini to'xtatib tushib qoldi bekatda. Bir qizni ko'rib qoldi juda go'zal g'oyatda. Sochlari uzun edi juda ham nihoyatda. Kuzatib bordi uni sevdi qarab ko'ziga. Ertasi kunidan oq sovchi qo'ydi uyiga. Sovchilar xursand qaytdi deya rozi bo'lishdi. Ikki oydan so'ng deb hammasi tabriklashdi. Bola juda ham xursand go'yo baxti kulgandi. Boshiga baxt qushi yu omad kulib boqqandi. Mana tez o'tib ketdi kunlar o'tib ikki oy. Karnay surnay sadosi mana bugun katta to'y. To'y juda yaxshi o'tdi hamma qilar havas. Bir-biridan betakror dil izhori tabriklar. Bola yana ham xursand to'ylari o'tdi mana. Har kuni har xil sovg'a xushomad so'zlar yana. Ish masala bo'yicha boshqa uyga ko'chishdi. Yangi uyga ko'chib bu uyga ko'nikishdi. Bola tabassum qilar kelinchak jiddiy yurar. O'zi bilan o'zi ba'zan xursinib qo'yar. Bola sabab so'rasa der shunchaki men o'zim. Bola gapir desa go'q der aytishga yo'q so'zim. Bola ketar ish bilan uch kun uyda uch kun ish. Uyga kelib ishga ketish bola uchun bir tashvish. To'ylari bo'lganiga atigi bir oy bo'ldi. Bola ishga ketish vaqti bir pasda kelib qoldi. Bu gal hisob kitoblar qolib ketdi uyiga. Kechga yaqin uyga qaytdi hamkasbi bilan birga. O'zida bor kalit bilan sekin ochib eshikni. Ayoliga qaray deb tirqich ochdi eshikni. Begona bir erkak bilan yotar edi ayoli. O'zi bilmagan holda uchib ketdi xayoli. Hamkasbi kelib qoldi guvoh bo'lib ularga. Hijolat bo'lgan sabab qarolmay kelinchakka. Bola aytdi aytgan sabab nima uchun bu ishi. Kelin aytdi hijolatsiz so'zlarimni eshitdik. Men sevaman bolani. U ham meni sevadi. Shu sababsiz ketgan kun u yonimga keladi. Ko'nglimni so'ramasdan shartda menga uylandiz. O'qishni tamomlagach siz shahardan kelgandiz. Shu sababli taloq qil sevganimga tegaman. Sevgani tilga kirdi. Yo'q seni ololmayman. Senga uylanamanmi? Yo'q sen shetda adashding. Meni ham tark etarsan. Erga xiyonat qilding. Eri o'ldiraman deb qonga to'ldi ko'zlari. Hamkasbi ajratib qoldi eshit dedi so'zlarim. Ularni o'ldirarsan yosh umring xazon bo'lar. Bo'ldi ajrash taloq qil. Har kun vijdonda o'lar. Harakatda baqirar suyuq oyoq sanna xot. Bugun ikking olasan sellarga uvol hayot. Bola hamkasbin so'zin juda chuqur tingladi. Hamkasbini so'zlari jim turgancha o'yladi. Telefon qildi birdan kelinning otasiga. Ularni tez chaqirdi shahardagi uyiga. Hamkasbi guvohlikda ushlab turdi ularni. Ichkariga kirgizdi kelinning oilasini. Bo'lgan bari ishlarni aytib berdi ularga. Baqirardi kelinga tushuntir oilangga. Onasi chidolmadi yuragi qildi infarkt. Shu yerda jon berdi u hayotni etib u tark. Baqirardi otasi oq qildim senday qizni. Shu sevgan bolang bilan yo'qolgin tark et bizni. Bir lahza ichida u ajraldi barisidan. Ham ajralib eridan ajralib oilasidan. Hamma buzuq der uni yorolmadi ko'chaga. O'zin osib o'ldirdi qishloqdagi uychaga. Nozim Studio Muktakov. Aytingda shukur o'yla hayot o'yinchoq emas. Xato qilganingdan so'ng achiq ko'z yosh kerakmas. O'tmishni surishtirmay uylanmagan har kimga. Bunday buzuq kelinchak qimmat hatto bir tinga.